Biz kim? Mülki Turan, Amir Türkistanımız. Biz kim? Hadis ilmi ve gazel mülkide sultanımız. Biz kim? Felakiyat ve tip ilmide tengsizmiz. Biz kim? Biz kim? Butun umr yig'ib, terib, 3-4 soatli to'yda hammasini sovurib tashlaydigan ham biz. Biz kim? O'sha to'yni deb qarzga botayotgan ham biz. Biz kim? Kasallikni o'tkazib yuborib, yiqilay deganda shifokorga boradigan ham biz. Uyimizga shifokorni chaqirib, keyin uni kaltaylaydigan ham biz. Farzandimizga tanbih bergani uchun o'qituvchini ham uradigan biz. Biz kim o'zi? Bu savolga javoblar ko'p. Oriya Dono radiosida chorshanba soat 21:05. Bafirja gaplashamiz. Assalomu alaykum hurmatli donolar. Assalomu alaykum. FM 105 yoxud FM 104 to'qniga sozlangan hurmatli tinglovchilar. Xayrli kech hammaga. Oriya Dono radiosida biz kim radio loyihasi va Said Abror Umarxon domla shu yerdalar. Biz bugun dasturimizda ham futbol plusdan yordam istadik. Endi yordam ham shundayki, o'tgan hafta bo'lgan bahs munozaralarga qanaqadir ma'noda bir kichik bir oydinlik kiritish deymizmi? Garchi ular haydovchi bo'lmasalar ham, o'sha o'tgan safar biz bahslashgan odamni yaxshi bilgan odam sifatida ularni ko'p bor o'sha to'qnashuvlarda ular ustidan g'alaba qozongan odam sifatida ustozimiz Xayrulla Hamidovni taklif etganmiz. Ikkingizga ham assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar Oriya Dono radiosiga. Jamol ko'pincha yutadi. Ha, yo endi eng muhim pallalarda siz yutasiz. Xo'sh, bugun dasturimizning asosiy mavzusi O'zbekiston imiji. Endi ikkinchi soatda ko'proq to'la-to'kis mana shu mavzuga to'xtalamiz, lekin bu birinchi soat birinchi soat uchun mo'ljallangan mavzularimizda ham baribir O'zbekiston imiji yotibdi. Hatto o'sha o'tgan haftadagi bahsimizni qanaqadir ma'noda bir yakuni o'laroq gapiradigan bo'lsak, unda ham baribir O'zbekiston imiji turibdi-da, chunki O'zbekistonda avtomobil haydaydiganlar faqat o'zbekistonliklar emas-ku, ha? Masalan-da. Xo'sh, endi Jamol akamga muxlislik qilganlar, o'sha o'tgan haftadagi Jamol akamga muxlislik qilganlar gap masalada ajab bo'lsin, chunki bitta yangilik paydo bo'ldi. O'shandan keyin men shunaqa o'zimni xursand qilyapmanki, Xayrulla aka, nidolarim yetib bordi degandek xursand qilyapman. O'zbekistonda radarlar soni keskin kamayib ketishi mumkinmish. Mumkin emasman. Mumkin deganday bo'lyapsiz. Mumkin. Endi o'qiyapman. Shu yerga borib turib kamayib ketdi ham devordim men borku. Yo'q, endi qarang bu yog'ini qarang. Endi radarchi tadbirkorlar urgan tezligidan 50% emas, 25% oladigan bo'lishdi. Anuni. Chiringni. Vazirlar mahkamasini yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasini yanada rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror loyihasi e'lon qilindi. Unga ko'ra, davlat xususiy sheriklik asosida jalb qilingan investorlar aniqlagan har qoida buzarlik uchun jarima summasidan 25%ini oladigan bo'lishibdi. Bu qanaqadir ma'noda men to'g'ri tomonda ekanman-da, sizlar nima deysizlar? Endi o'tgan yil sizlar gaplashgansizlar, men to'liq ko'rmadim-u, lekin jonli efirda qo'ydim. Jamol nima qotdi bu yerda dedim. Hayron bo'ldim. Jonli efirni ko'rdingiz? Ha, jonli efir chiqdi. Men oriyatga yozilganman. Chiqib keladi-ku YouTube. O'zim YouTube'ga qo'ygan paytim bo'lgan. O'zim ham YouTube'ga video ko'p qo'yaman. Chiqdi-da, juda sokin edi-da. Hech bir to'stopolanni bir nafasi ham yo'q edi. Kazgina ko'rdim.
doğrusu önce başka işlerimle şoğullanıp gittim, başka bir ismine çıkıp gittim. Ertesiga Twitter'da görüp durup ben, TikTok'tan alıp gelişiyordu, başka kalışıyordu. Tostop olan joylarını da. Şimdi ben bilemem, sadece 40 olunca da montajını kudretiyem var. Bu da, köprü montajı kudreti bugün. Keyin o şu joylarını koru aldım. Ataylab, o zaman ortalıklarda kesilgen joylarını mı dedik ki, bağlanan joyları. Bu mavzuda ben o zaman aslında, o zaman pozisyon bitirdiğim bu zaman, keliyle tam anlamasım ben, belki Donald tomonidamiz. Yo yo, Messi bilan Ronaldoga o'xshagansizlar-da, masalan, Messichilar Ronaldoni futbolchi emas deb o'radi hatto. Hatto masalan Messini yaxshi ko'rganda. Ronaldochilar Messini, men hozir mana oltin to'p oladi yaqinda, ko'p ehtimol. Lekin hozir men o'qiyman. Ronaldo oladi oltin to'pni. Yo, Messi oladi. Ha, Messi. Men o'qiyapman, hayron bo'lmayman. Messi jahon chempionatida nima qildi deb savol beryapman. Nahotki ko'rmagan ko'zlarim. Keyin men o'yladim. Demek ki adam bitti tamamında turgenden ki nargi tamamını umum hemen arsasını inkar etiş bilen mesela mahiyeti yetami kalış mı bu? Sıra o zilen, Cemal ben bugün tartışıyla da benim için umumen iki de eşiden bitti uyge kırdım da bu yöde gensiyle bu türlü başka uyge kır gensiyle siz başka uyge ve ikkeleyle aitken muamma aslında bar mevcut muamma yani bitti muammanı etrof etayotgan muammoni gapirayotgan odamni yutug'i bilan narigi tomon muammosi yo'q bo'lib qolmaydi. Misol uchun oddiy aytaman. Men mashina haydamayman. Mashina haydamayman. Bilmayman ham. Shular bilan yuraman. Meni oldiga o'tirib qo'yishadi. Sababi oldiga o'tir shoferlarda oldiga o'tirsa yonida kimdirlar cho'chiydi-ku. Shofer bo'lganligi uchun menda yo'q u his tuyg'u yo'q, o'lgan. Bu tug'ilmagan ham. Shuning uchun uxlab ham keta olaman, vodiyga ham boshqa joyga ham. Bemalol gaplashib ham keturaman, gapirman, radio bo'lib berishim mumkin. Hech narsa bilmayman, xavf ham bo'lganda yomon bo'ldi deb qo'yishadi. Nima yomon bo'lganini ham bilmayman. Bilmayman, bilmagandan keyin odam shuning uchun oldida o'tirishim o'zim uchun ham, boshqalar uchun ham qulay bo'ladi. Lekin men ikkita tomonda shunaqa narsani ko'rdimki, siz aslida yo'l qurilish bor-ku umuman. Mana shu yo'l qurilish va qonunchilik va shunga kirayotgan hamma narsa butunlay boshqa narsani gapirmoqchi bo'ldingiz. Va tortishuv butunlay boshqa narsaga aylanib ketdi. Xuddi hozir misolchi Ronaldo o'tgan Manchester United o'ynadi, men futbol bilan gapirish kerak. O'rganib qoldik. Alloh sal uzoqroq gapira olaman. Men o'tgan yil o'ynadi Ten Hag jamoasida, Ten Hag tizimli jamoa quraman dedi, Ronaldo bilan bo'lmay qoldi. Oxiri Ronaldoni o'sha intervyusi chiqdi, ketdi Manchesterdan. Va u yaxshi natija qayd etdi. Yaxshi natija qayd etganda ba'zilar aytishdiki, Ronaldo jamoaga xalaqit beradi, Ronaldo kerak emas edi, uyidi bu uyidi deyishdi-da, natija qayd etgandek shunaqa yo'q. Bu yil endi Manchester ishlari yurishmayapti, rasvodi. O'sha odamlar yo'q, Ronaldoni bekor haydaganda deydi-da. Men aytamanki, yo'q, o'tgan yili o'tgan yil ham to'g'ri bo'lgan va bu yilgi muammolar butunlay boshqa muammolar. Ya'ni u kuni haqiqatan ham shu voqelikka duch kelgan. Ya'ni sizni muammoingiz, siz aytayotgan narsangizni men tushundim. Ya'ni u roligingizda ham tushunganman, boshqa qilganman. Ya'ni ko'payib ketganligi bu yo'lni misol uchun kesib o'tadigan bola bunga umuman aloqasi bo'lmagan. Lekin Jamoliddin Bobojonov Twitterda faol, men ham ijtimoiy tarmoqda asosan Twitterda faolman. O'sha joyda asosiy borku fikr oqimi aynan mana shu haydovchilik madaniyatiga va juda ko'p o'limlar bo'layotgani haqida informatsiya ko'p. Tahlil ko'p. Va u tahlillar o'zi to'g'ri tahlillar, chunki o'sha paytda narigi tomondan chiqqan, boshqa ijtimoiy tarmoqdan chiqqan fikrlarga qarshi chiqadi-da, qarshi chiqib turib o'shani balans hosil qiladi. Shu bilan ketdi. Men shu bilan o'sha tomonni baribir ta'siri bo'ladi. Odamga menga ham ta'siri bo'ladi qanaqadir. Juda ko'p joyda Twitter gapirib yuboraman, boshqa qilaman, lekin Twitter umuman jamiyatimizda ko'pchilik foydalanmaydi. Ko'pchilik bilmaydi ham. Telegram kanal ko'proq boshqaryapti odamlar. Telegram kanaldan bo'ladi. Oldingi suhbatimizda bo'lgan-ku. Shuning uchun Telegram kanalga uncha e'tibor bermaymiz. Saviyasi pastroq deymizda, chunki har xil bor. Twitterda saviya nisbatan umum olganda yuqoriroq. Sababi faqat yalang'och fikr turadi-da u yerda. Kommentariya yo'q. Ba'zi Facebookda ko'rsangiz, kommentariyalar bilan
postni darajasi oshadi. Oshib ketadi. Ha, u juda tortishuv bo'ladi. O'z bir tinga qimmat bo'ladi post, lekin pastda nisbatan saviyali yozgan uchun ikkita tomon tortishgan. Haybar akallachilar. Ha, bu katta narsa bo'yapti deb o'ylaysiz, o'sha yerga kirasiz va olomonga qo'shilasiz. Gaz suvda kirsangiz ham olomonga qo'shilasiz. Twitter unaqa emas. Twitterda manaman degan, Facebookda zo'r faoliyat yuritayotgan vatandoshlarimizni ko'rganman, kirib turib o't yoqib yuboraman deb kirib turib hech narsa qila olmay ketgan. Chunki umuman boshqa joyda butikka o'xshaydi. Bu juda qimmat joy. Shuning uchun asosan o'sha yerda shu fikr aylanadi va o'sha narsangizni ko'rganda Jamolda shunaqa fikr tug'ilgan shekilli, keyin bu yoqqa ketdi endi urushib ketdinglar. Shuning uchun men muammoni bo'lak-bo'laklab tahlil qilgan bo'lardim-da. Mana misol uchun men qo'shilaman Jamolning qaysi fikrigaki, misol uchun bir bolaning o'limi uchun o'zim ham yozganman. Nimaga chora qilinish kerak bo'lsa qilinish kerak degan. Degan fikrdami? Lekin bu narsa, mana shu narsalar boshqalarni, misol uchun hukumat darajasida olib boriladigan ishlarni, yana boshqa ishlarni xaspo'shlash uchun bo'lmasligi kerak deyman. Ya'ni hamma o'zining ishini qilish kerak. Hamma o'zining ishini qilsa, men bitta narsani tushundim sizning fikringizdan. Men vodiyga borib keldim. O'shandan keyin vodiyga borib keldim. Rasa masxara qilishdi ustam. Andijon boshqa borib keldim. O'shanda shu gapni aytdim. Shu juda trend edi, o'sha gapinglar boshqalar. Men aytdimki, mana vodiyga ketyapmiz dedim. Katta tezlikda deyarli imkoniyat yo'q. Anaqa haydovchi ham aytdiki, oldin 2,5 soatda Qo'qondan olib kelib qo'yardim aka dedi. 4,5 soatda boraman dedi. 3,5 soatda boraman yo 4 soat dedi. Men aytdimki, o'zi 3,5 soat normal dedim. O'zi o'ylab qarasa. Endi haligi akamiz dedi 7 soat 8 soat deb aytdilar deyarli misol uchun shu 3,5 soat qanaqasi to'g'ri deganda yo u men boshqa narsani nazarda tutdim lekin fikrini tushuntirish uchun shuni aytdi dedim ya'ni fakt o'laroq mayli deb turib siz bilan tortishib turibdi Andijonga 12 soatda borsangiz ham farqi yo'q bitta bola bundoq qarasa to'g'ri lekin 12 soatda Andijonga bormaslik kerak o'zi normal jamiyatda normal mashina bugungi kunda 120 150 qo'yilayotgan mashinalarda uni muammosi endi boshqa tomondan ya'ni qo'shib tahlil qilinsa bu yerda ikkalasi Messi va Ronaldo bo'lib qoladi yana. Ikkalasini zo'r futbolchi deya olish darajasidan da chetga chiqqan odam xolis bo'ladi. Ikkalasi zo'r endi. U zo'rligini siz ham bilasiz, to'g'rimi? Albatta. Endi bittasidan sal titulda boshqada bo'lishi mumkin, lekin bu narigini inkor qilib qo'ymaydi. Xuddi shunaqa uni ham muammosi bor. Haydovchilarning madaniyatsizligi, o'ta haddan tashqari haydash, pravani juda ko'p pulga olganligi yillar davomida. Bu bor narsa. Buni bilamiz. Sekin-sekin tuzalayotgan bo'lsa ham-da, lekin misol uchun chet elda bo'lganmiz, boshqa qilganmiz, 100 dan past yurib bo'lmaydigan highway yo'llar bordi, trassa. Ular normal jamiyatda bo'lish kerak. O'shanga harakat qilish kerak. O'shani muammosi ko'tarilayotgan paytda, o'shani alohida bo'lib gapirayotgan paytingizda sizga bu tomondan bitta farzandni, bitta bolachani o'limi faktini teskari qo'yish bu tortishuvlar abadiy davom etadi degan. Hech qachon hal bo'lmaydi. Demoqchiman, ikkalinglar bir tomondan mutlaq to'g'ri narsani ustida tortishyapsizlar. Mazhab kim o'xshab ketadi. Bir paytda o'zida ikkalinglar bir-biringizni inkor etish bilan ikkalinglar noto'g'ri bo'layotgan bo'lishingiz ham mumkin-da. Yo'q, eng qiziq joyi men uni kerak emas demayapman. U kerak. Faqat o'rnida-da, joyida va shunaqangi haligi uzukka ko'z qo'ygandek mos tushgan joyini ham misol keltirdim. Men hozir Toshkent shahrida istiqomat qiladigan mahallamga mana yo'l zo'r bo'ldi. Ya endi sizda ohangda nimaqa bo'ldi-da, men ochiq aytaman-ku, bilasiz. Akukachi o'zingizga. Men o'sha guruhga a'zosiman. O'sha Beatlesdan kelganman dedi. Siz o'sha videoingizda yoki kecha radarchi, radarlar ko'p deganda, bunda 100-100dan bor-ku ifoda o'qiladigan bo'lsa radarlardan qochayotgan odamni va juda ko'pchilik haydovchilarda shunaqa fikr uyg'onadi-yu, maksimum qochadigan odamni bir aniq mimikasini berdiz. Bu battar jamolni tutturib yubordi. Men shunaqa deb tushundim. Ya'ni uni bilgan holda, sizni tanigan holda, balkim unaqa qilmagandirsiz, u ma'noda gapirmagandirsiz. Juda ko'p radar ortiqchaligini gapirib, ba'zi ana faktlaringiz yetarli bo'lmay qolgandir yoki to'xtagandirsiz boshlovchi sifatida. Lekin men tushundim. Tushundimki, aslida muammo butunlay boshqa tomonda. Bu muammoni alohida gaplashilsa, men buni qo'shmagan holda. Umuman haydovchilar yoki pishiqot o'tadigan odamlarni gapirmagan holatda yo'l qurilishdagi muammolar
yo'l qurilishdi muammoli yetarli ko'rinib turibdi. Ispanlar qo'ygan yo'l butunlay boshqa vodiyda misol uchun to'g'rimi? Yechunda O'zbekiston hududiga o'tilganda boshqa o'sha imij haqida gap ketadigan bo'lsa, hammasini yo bitta qilish kerak edi, buni remonti bilmayman. Bu haqda endi ko'p gaplar bor qurilishdi. Allaqada yo'l yo'l asfaltlarda boshqalarda to'liq qilinmasligida yoki sifatda bu seziladi bu narsa va mana shundan tug'ilib kelayotgan muammolar bordi va bu muammolar borib turib haydovchini hiyla qilishga boshqa narsaga olib kelib qo'yishi mumkin. Hamma tomonda muammoni o'zini alohida olib turib yechmaguncha borib men o'ylaymanki bu ham futboldan tarbiya ham shunaqa. Haligi analitiklarni ko'p eshitamanda ular shayx Alloh rahmatiga olsin hazratam muammoni o'zini yechardilar. U boshqa masaladir dedilar. Uni keyin gaplashamiz. Mana buni hozir yechib olib shunaqa sizlar ikkita to'g'ri narsani o'zingizlar to'g'ri deb turgan va muammo sifatida ko'rib turgan narsalarni o'rtaga tashladinglar va oxiri ikkalinglar yaxshi agressiv ko'rsatuvni. Xo'p, o'sha kuni Jamol akamni mehmon sifatida ko'rib, hurmat qilib, nafaqat mehmon sifatida, aka sifatida, ustoz sifatida hurmat qilib bir aytmagan bir gapni bugun aytaman. Endi orqadan gapirsam. Yo'q, u Jamol akamga aloqador bo'lgan gap emas u. Shunchaki radarni keltirgan qo'shtirnoqchida foydasi haqida. Mana bitta kichkina bola o'lishi uchun, o'lmaslik uchun umringni oxirigacha anjonga bor degan gap bo'ldi-da, kerak bo'lsa. Bir odamning qizi Toshkent shahriga o'qishga kiribdi-da, kontrakt asosida. Qaysidir universitetga o'qishga kirgan. Ana shu o'qishga hujjatlarni topshirish ma'lum bir vaqt oralig'ida 2 marta Toshkentga kelib ketgan. U odam kiraqiradigan odam emas. 2 martga shunchaki Toshkentga kelib ketgan. O'zini mashinasida. Ijaraga haydaydigan mashinasida. Va kelib ketganda unda antiradar bo'lmagan. Andijondan Toshkentga kelguncha 300 nechtadir bor radardan uni xabar yo'q. U 100 ga chiqmagan. Ishoning, chunki u odamning mashinasini ko'rding, 100 yura olmaydi u mashina. Va u odamning yuragi 100 yurish ko'tara olmaydi. Juda og'ir bosiq odam. 2 marta kelib ketgan. Ana qizini kontraktga to'laydigan pul bor, jarimaga to'laganda. Va eng dahshatli jonayting, qiz o'qimadi. Hurmatli tadbirkorlar, mana sizlarni jamiyatga, O'zbekiston rivojiga qo'shayotgan katta hissanglar. Endi anu mavhum, hali pirovalda yo'l o'rtasidan chiqib qoladigan bitta yosh bola va fakt o'qiy olmagan qiz. Ya mana bunaqa narsada sizni hozir faktingiz ham bor-ku. Favqulodda kamdan kam bo'ladigan voqea. Birinchidan, sababini qilish kerak. Radar antiradar olish kerak. O'z mana muammoni o'ziga o'tamiz. Lekin Jamol aka antiradarni ham qoralar. Yo, mayli, uni uchun tushunmayman. Tushunmagan narsamga kirmay, lekin muammoni o'zini oladigan bo'lsak, u odam umuman taqdiri ilohiy masalasi bor-ku. Shunda sababini qilmagan. Sababini qilmaganligi uchun jazolangan deb qo'yursa ham bo'ladi. Lekin siz haligi misol keltiryapsizda, misol uchun nimaga bizda o'zbek futbolchilarining ichida Messi tug'ilmaydi? Nega Messi chiqmaydi deydi? Va baraka topgan Messi Argentinada ham yo'q. Boshqa. U bo'lmaydi ko'p ehtimol yaqin orada. Yaqin u uzoq masofalarda bo'lmagan zamonlarda. U o'z mana shu misol go'yoki o'zi aslan noto'g'ri. Siz hozir ba'zan bo'lib turadigan narsani aytyapsiz. Yo'q, harlaka bu ba'zan emas. Bu har kuni bo'ladigan narsa. Har ikkisini aytyapman, xolosman. Yo'q, har kuni. Lekin Jamol akam aytgan, Qamchiq dovonida ishoning 10 yilda bitta bo'lmaydi. Chunki normal farosati bor ota-ona, normal. Men yana qaytaraman. Shahar ichiga qo'yilgan mahallalar orasidagi radarlar haqida gapirmayapman. Men shaharlar aro, Qamchiq dovonining o'rtasida. Misolingizni aytayapman. Misol o'zi odatda, misol uchun yengish uchun yoki quvvatlash uchun men bu usti bilaman-da. O'zim ko'p yengishda shu yo'llarga sekin hiyla bilan o'taman. Kuchim yetmay qolganda o'taman. Sizni kuchingiz yetmadi demoqchi emasman, lekin bu ba'zan bo'lib turadigan misolni keltirish bilan hozir butun bir muammoni aniq qo'yish mumkin. Misol uchun, bo'lsa boy aytilyapti, u odam o'zi antiradar qilmagan. Bu odam o'zi baribir qonunga bo'ysunmagan, o'sha mavjud qonunga bo'ysunmasdan borganda, keyin ikkinchi sizga xuddi shunaqa favqulodda misol keltiradi bu tomondagi odamda. Men ana chempionda hay yo'qni yozganmanda. Ikkita javob. Misol uchun Messi oltin to'pni oladimi degan savolga bu yerda ha, boshqa familiya bilan bu yerda yo'qni yozardi.
o'sha kelasini isbotlash kerak. Hozir o'shanaqa vazifam bajaryapman. Bu yerdan sizga aytadiki, o'sha yo'lda o'sha odam qizini anaqasini to'lashdan oldin bitta qizni urib yubordi desa, o'sha tezlikni hisobiga. Bitta qizni vafoti, mana kichkina qizchani vafoti, anu qizni o'qishni tashaganidan kattaroq fojia-ku deydi. Men misol, lekin men misol keltirmayapman. Shunaqa deyishim mumkin. Shuning uchun misolni gapirdim, lekin umumiy olganda aslida ikkalinglar boshqa tomondan keldingiz nazar. Meni kuzatuvim shu. Men ikkalinglarni tushunib turdim. U haydovchilik madaniyatini oshirish kerak degan ma'noda bo'rttirma sifatlardan foydalandi. Masalan, Anjonga 12 soatda borish boshqa narsa dedi. O'z ichida unaqa gap gapirmagan bo'lishi mumkin. Unaqa ham emas. Siz ham misolda bo'rttirmada hozirgi shu bitta bo'lib qolishi mumkin bo'lgan narsani aytasiz yoki radarlarni aytasiz, ohangaron aytish mumkin. Shuning uchun ikkalinglar bir bo'lib necha bo'ldi desa bo'ladi. Men xayrli aka e'tibor bergan bo'lsangiz, ikkalasiga ham qo'shildim shuning uchun. Akmal akamda ham fikrini qo'llab-quvvatladim. Jamol akaning ham fikrini qo'llab-quvvatladim. Chunki men tushuntira olmas edim, hattoki menga hoy deyishimga ham quloq solmadi ikkalasi. Anaqadan bo'pti, boqa aka deydi. Barakalla deydi. To'xtamadi ikkalasi ham. To'xtanglar deb to'xtata olmadim. Chunki ikkalasi ikkita mavzuni gapirayotgan edi. Akmal akam yo'l strukturasi bo'yicha gapirayotgan edi. Jamol aka bo'lsa, haydovchilarda qonunni, ya'ni qonunsizlikni targ'ib qilmanglar degan ma'noda qonunga bo'ysunishdi. Ha, o'sha qonunsizlik deganda boya mimikani aytdimmi? Radar deganda o'sha mimika bor edi-da. O'sha qonunsizlik. Va menga o'zi mana bitta anaqa aytdi, haydovchi aytdi bugun Toshkentda. Men aytaman, Jamolni eshitib turgan bo'lsam, men juda hurmat qilardim shu akani dedi. Endi Messi-da endi, xuddi Ronaldo maqtab qo'ydi. Men endi umuman tushunmadim dedi. Keyin nimaga dedim? Shunaqa desam radarlarni himoya qilyaptilar yoki buni himoya qilyaptilarsa mana shu gapingiz bilan hozir qonunni himoya qilyapti. Shuning uchun fakt qonunku aslida gapirayotgan gapi. O'sha tomondan hozir o'zingiz g'alati gap gapiryapsiz deb endi himoya qilish emas, tushuntirishga harakat qildim-da. Kelasi ikkita mavzuga gapirdi. Ikki tomonda u mana Akmal Mirzo dedi, juda saviyali dedi, juda bir o'ylab gapiradigan, men oldindan kuzataman dedi. Behas, men to'qimayman. Kim? Yo'lda bitta haydovchi yigit, men Yandex'da kelayotgan paytim, bir joyga shoshib ketayotgan paytim, shuncha yillik muxlis bo'lib turgani, keyman aytdim, siz dedim, bitta shu haqidagi shaxsiy fikrini bildirgani uchun jamoaldan voz kechib ketsangiz, g'alati muxlis ekansiz dedim. Keyin dedim, sizning fikringizga o'xshaganligi uchun bitta odamni butunlay osmonlarga olib chiqib qo'yishsam g'alati, o'zi aslida kalasini o'zini aniq darajasi bor, fikri bor. O'sha fikr darajasida hurmat qilsangiz hech anaqa bo'lib qolmaysiz dedim. Endi men endi yumshoqroq gapirdim baribir. Chunki hali pul to'lashim ham kerak edi, yetib ham borishim kerak edi. Men ham endi mijoz sifatida men. Yo'q, bu yerda ko'pchilikni diqqatini yoki malika og'ir ham botadi. Men o'zim sezaman ham ko'pincha bo'ladi-yu. Chunki Twitterda ham bir hali oldingi fon bordi. Bitta Barsa Real jonga tegib ketgan payti bor-ku, ana miya qatig'ini chiqib ketgan paytda bittikda qattiq yozib yuboraman. Bo'ladi u bir-birda, o'sha bir yilda bir qo'zg'ilgan anaqamiz bor. O'shanda xayrlaki sizdan kutmadim deb rosa xafa bo'lishadi. Keyin to'xtaymanda o'zimga o'zim aytaman. U to'g'ri aytyapti deyman. Yo, o'sha bu yerda endi masalan aytaylik, ikkita tomon bo'lib emas, Jamol aka buni aka-uka bo'lib, hamkasb bo'lib mana shunday munosabatda gapiradigan bo'lsak, Jamol akamga o'sha paytda YouTube'da to'g'ridan to'g'ri efirda va keyin o'sha e'tiroz bildirganlarning aksarisini e'tiroz shunday iboratki, qanday bo'lsa ham bo'l davlat chiqarib qo'ygan qonun shunga bo'yinsin degan gap haqida ketyapti-da, ko'pchilikning e'tirozi shu. Va u yerda u radar qonunga bo'yinsinib qo'yilgan emas. U qonunni buzib qo'yilgan radarlar haqida turgan bo'lsa ham unga bo'yinsinishga yo'q, o'shanga ham bo'yinsinishing shart dedilar-da. Endi qarang, mana hozir bir odam yozayapti. Yo'llarda znak yo'q, o'sha belgi yo'q. Lekin kartada ko'rinadi, Yandex'da ko'rinadi. O'zidan o'zi 60, 180 degan belgi, haligi mana bu yerda 60, mana bu yerda 100 yursang bo'ladi, mana bu yerda 80 yursang bo'ladi, lekin belgi qo'yilmagan. Qarang, o'sha o'tgan hafta men oxirgacha gapirilmagan bitta narsa bor-da, yo'lni sifat haqida gap ketdi-ku. Yo'lni sifat haqida gap ketgan u yerda yamalar haqida gap ketmadi. Bardur yo'qligi, chizilmaganligi, mana qangi belgilar yo'q. Lekin bir xil radar bor-da.
Mana Qamchiq dovonini ko'ryapsiz, qanaqa o'sha ispanlar qurilgan, ispanlar tomonidan qurilgan tekis yo'l. U yerda ham bir xil radarlar. Mana chiziqcha chizilgan. Tushundim, yo'q, tushundim. Siz ham mana shu muammoni baralla ovozda gapiraverishingiz kerak. Twitter ahli ham o'sha haydovchilik madaniyati bor-ku. Ma ko'raman, ma haligi pishoxot sifatida maksimum amal qilishga harakat qilaman. Belgilangan joylardan o'tishga boshqaga. Lekin bir ikkita avariyalarni ko'rganda jahlimam chiqib ketadi. Va o'sha kichkina narsani bartaraf etish uchun Yaponlar ham boshqalar ham juda katta ko'lamli ishlarni olib borganda. O'zi ularda ham favqulodda bo'ladi o'sha avariyalar. Butun dunyoda menimcha son jihatdan kimdadir ko'p bo'lishi mumkin, lekin har kuni ko'rmaysiz avariya. Har yo'lda. Ammo o'shani raqami sal oshadigan bo'lsa, muammo qayerda deb turib, buni alohida ko'rish kerak, o'sha boshdagi gapimda. Siz ham o'zingizni muammo deb ko'rib turgan narsangizni barallay turishingiz kerak. Lekin nargi tomonni fakt sifatida qo'yadigan bo'lsangiz, nargi tomonga dushman bo'lib qolasiz-da. O'sha Messi Ronaldochilik boshlanadi. Xo'sh, bugungi mavzuyimizga o'tamiz. Domla, sizga ham fikr bildirganlar bo'lgan bo'lsa kerak, o'tgan haftada mana shu paytgacha. Men gapirsam bo'ladi, men noqulay bo'lib qoldim. Yo'q. Yaxshi gapiraps, xayrli kun. Chog'orek. Juda ko'p fikr bildirishdi. Menga asosan nimaga siz ajratmadingiz ikkalasin degan fikr bildirishdi. Nega ajratmadingiz? Ajratishga harakat qildim. Yoshi katta odamlar ikkalasi ham mendan ancha yoshi katta. imkon qadar harakat qildim, lekin ikkalasini so'ramas ekan kelasiz. Yo'q. Ikkalasini ham fikrini hurmat qilib, ikkalasiga ham qo'shilaman dedim. O'sha sonda ham aytganman men o'tgan safar ham Jamolni akaning fikriga yon bosib qo'llab-quvvatlaydigan taraflarim ham ko'p va Akmal akamning ham fikrlarini yon bosib qo'llab-quvvatlaydigan tomonlarim ko'p. O'zi aslida ikkalasini alohida-alohida mavzu qilib, birinchi soatda Jamolni akani, ikkinchi soatda Akmal akani gapirtirish kerak. Unda urush bo'lmasdi-da. Ha. Endi hozir show kerak. Ha, keyin o'sha narsa show qilish mayli ehtimol radioni nimasi uchun yoki qaysidir ommaviy axborot vositasini reyting uchun kerakdir, lekin men bu narsalarga ko'p ham toqat qila olmayman, qo'shila olmayman. Chunki o'sha trenerlarga chaqirsa ham show sifatini so'rayman-da, ssenariy bormi yo tabiiymi deyman. Lekin odamlarni qabul qilishi ham hozir shunaqa-da, misol uchun dastavka davrida yashayotgan paytimizda siz dastavka yoqmaydi menga olib borib berish desangiz, savdoingizga putur yetadi. Shunday. Televideniyani, radioni qoidasi shu. Yo, buni sun'iy qiladi-da Yevropalarda, to'g'rimi? Ha, buni xayrli aka. Menimcha bor-ku. O'sha meni o'zimni shaxsiy fikrim bu. Biz shunaqa qilib qo'ydik xalqni. O'sha show sevar qilib shouga qiziqadigan qilib, shou bo'lmasa bo'lmaydigan qilib qo'y. Endi to'g'ri, faqat biz emas, ijtimoiy tarmoqlarda ham bu yerda. Shou deganda yengil-yelpi narsalarni aytayotgan bo'lsangiz, to'g'ri. Lekin shou janr sifatida foydalanish kerak deb o'ylayman. Sifatli kontentda shou boshqa darajaga chiqadi. Lekin haligi endi o'sha payt men yonida turdim. Birinchidan bunaqa holatga oxirgi marta bilmayman necha yil avval bunaqa gapirayotgan, ya'ni bunaqa dialogni yonida turganimda eslolmadim. Faqat shu hali er-xotinlar janjal masalasi. Shunaqa unda endi tayyor, o'sha siz oldindan tayyor bo'lasiz, hozir bunisi aytib qo'ygan, bunisi deydi yo'q. Bular boshda jim o'tirdi. Ha, bular bunda qaysi bir er, qaysi bir xotinligidan bilmaysiz. Eng qizig'i ikkalasi ham kelganda assalomu alaykum deb shunaqa odob madaniyat, men aytdim bu yerda men ortiqcha bo'lib qolaman dedimda. Ketayotganda ham hammasi ketishdi. Ketayotganda ham yana ikkalasi. Bizada men bitta narsa sirni ochaman, futbol plyusda hozir uncha bo'lmay qoldi, chunki baribir fikrlarimiz haligi silkinib o'rtaga kelib qoladi. Umumiy bir birimizni bilib-urib haligi mana shartni aytadi-yu, bular qirg'izvor mehmonxonaga qarab bir biriga o'xshab ketgan er xotin deydi-yu. Yillar davomida shou bitta dastur qurursa bilib olamiz. Boshlarida Akmal yaxshi biladi, o'sha paytlarda rosa ko'p ko'rgan, maqtardi boshqalar. O'shanda fikrli kelishmagan paytda deyarli hamma xuddi o'sha jamoalni uslubida gaplashardi. Men ham mikrofon ham yetmay qolgan paytda rahbariyatga gapiravergan joylarim bo'lgan Sanjarlar bilan. Men kelmayman mikrofon bo'lmasa-da, balki keyin o'zimga o'zim uyalganman. Lekin bo'ladi, haligi shunaqa bo'lgan tortishuvda, tortishuv shunisi bilan-da, ba'zan lekin chiqib turib
bir binoyda gaplaşıp yeterdik de hemen yazardı. İlk defa birbiriyle urmuyordu silahı derdi. Yok, kötü olmaz. Kare, hayırlaki bunun için bir de yaman tamamını bulurken de. Hani köçede, köçedekilerde sen, menge aitken fikirlerde aitey, bir üçte turttan seni. Bir kişi aitti ki, tanış, biz de sahadanmaz. Sizler dedi, odamlarga sakın bo'linglar, jahlinglar, yutinglar deysizlar. Bu televideniya, radio, internet hamma yoq shunday bo'lgandan keyin bizga ham o'rnashib qoladi miyaga deyapti. Bu bitta odamning fikri. Men unga o'ziga aytdim fikrlariga yarasha javob. Baqirib gapirmadilar lekin bu gap o'zlari ham. O'zlari. Yo'q, spokoyno. Asabiylashtirasan odamni. Endi ustozlarimiz ham ba'zilari lekin ba'bir bunaqa oqlanadigan holat emas bu dedi. Yani o'sha aynan to'lig'ini tashlab bering menga dedi. Tashlab berdim. Ko'rdida bu oqlanadigan vaziyat emas, bo'lib ham jamoamdan kim televideniyada ishlar ekanlar. Televideniya, televideniya sohasini odamlari Akmal akani ham, Akmal aka sizga ham biz dedi Akmaljonni juda ham hurmat qilamiz, hali ham hurmat qilamiz. Lekin ommani oldida hissiyotni ko'rsatishlik, ommani oldida hissiyotlarda ham turi bor-da. Masalan, aynan nimaga nisbatan qoralangan hissiyot bor. Bu insonni o'sha jahli chiqqanligini ko'rsatish. Masalan, choy, suv puv turgan bo'lsa, o'sha payt ichib to'xtash kerak bu narsada. Meni ham jahlim chiqdi, lekin jahlim chiqsa ham imkon qadar harakat qildim, ikkalasiga, "Voy, to'xtanglar, voy, shoshmanglar, ichmayapti ham." Suv ham ichmayapti. Yo'q, men to'xtadim. Yo'q, men o'zim bir choynak choy ichdim. Men to'xtadim demadingiz-da, hozir baqir. "Voy, men to'xtamadim." Men to'xtadim-ku deb baqirsalar. Bir choynak choy bir o'zim ichib qo'ydim-da, anu jahlni bosqinchi, lekin bu narsa chi ko'chadagilarga ta'sir qilar ekan. Barbarda. Nimagaki mana ozgina o'zimda kichkinagina tadqiqotcha qildik bolalar bilan. Mana ijtimoiy tarmoqlarda so'kinadigan, ijtimoiy tarmoqlarda mana shunaqa oltagarchilik qiladigan roliklar ko'paygandan keyin ko'chada mana shunaqa bolalar ko'payib qoldi. Ta'sir qiladi. Ta'sir qiladi-da, chunki anu video va audio vizual narsa inson miyasiga ta'sir qiladi. Endi bu yerda bo'lib ham anu Akmal akani ham kuzatadiganlar bor, Jamol akani ham kuzatadiganlar bor. Mayli, endi biz uncha kuzatmas. Menga aytayapti-da, nega ikkalasini ajratib qo'ymadingiz deydi. Endi men bu sohada bo'lganligim uchun, shu yonida har doim bu narsani ko'rganligim uchun, to'g'ri, masalan, futbol plusda bunchalik jahli chiqqanini ko'rmayman jamoalar. Ya futbol plusda ham bu, bundan battarlar bo'lgan. Ha, yo, eng dahshati. Yo, endi haligi butun to'g'rimi-to'g'ri ko'rmagansiz-da, yoningizda o'tiradilar-ku. Siz to'g'rimi-to'g'ri o'tirmaysiz-da. Men masalan, o'zimga bo'lgan bo'lsa, men sal bag'ri keng bo'lib qo'yamanda, o'zi yumshoqroq gapiraman. O'sha bir kishi bag'ri kenglik qilmadi va eng haligisi Xayrulla aka toqatsizlik boshlandi. Bu yomon narsa. Shu darajaga bordiki, men eshitmayman seni deb yubordi bir-biriga. Ya endi o'zi atayin show balki atayin qilganda uni menga oldini aytib qo'yish kerak edi-da. Jamoldin Bobojon televideniyaning odami-ku. Bu ham televideniyaning odami. Misol uchun biz Moskvaga borganmiz. Hali boks federatsiyasini raisi o'zgargan paytda biz bizdan bo'lganda, xullas bildiz. O'shanda borganmiz, 19-yilda adashmasam, Jamoldan ham borgan. O'shanda Rossiyaning kanallarida gapirdimi, gapirmadimi bilmadim, ko'p gapiradi bu narsani. O'sha yerda borganda televideniyani ta'sir kuchini tushuntirib bergan. Shunda aytganki degan, misol uchun propaganda bir narsani singdirish kerak, bir narsani tushuntirish. Shunda bitta tomon bo'lib turib gapirish hech qanaqa ta'sir qilmaydi degan. Chunki bu qoida, inson tabiatidir. Shuning uchun Rossiyan kanallarini ko'rsangiz, konflikt. Konflikt bor. O'sha konflikt sun'iy. Chunki urushlar ham hammasi bu yo tomonni qabul qilish uchun o'sha o'zlarini aytmoqchi bo'lgan gapini singdirish uchun ham narigi tomonni olib kelishadi. Bu shunaqa bo'lgan. Endi bu men yaxshi demayapman. Vaziyat shunaqa. Vaziyat shunaqa bo'lgan. Bizdan boshlanmadi-da. Domla hozir bizdan emasda bu. Bu mana shu paytgacha shunday bo'ldi. Kecha endi lekin tabiiy bo'ldi. Sizlarniki Jamol jahl chiqib ketdi. Hech qanaqa nima emas. Chunki qanaqa ishtirilmadi bildim. Sababini aytaman. Unda jahli chiqqani nimadan bo'ldi? Men burilish nuqtasini men bilaman-da, taniyman-ku. Burilish nuqtasi bunday qilib urildi ketayotganda ham jahli chiqqanini ko'rganman. O'shasi qaysi bo'ldi? Sizni tanishlaringiz bor edi-da, hani hofizda kimdir qo'yadi deganda, men qo'yganman deganingizdan keyin battar nahotki siz degandek
jahli chiqib ketadi. Hurmat qilgan odamidan o'zi xohlamagan narsani ko'rganligi uni battar o'sha joyda. Yo'q, Jamol aka, faqat mana shu ano radar haqidagini ko'rgan xolislarda ano befarosat shoferlar haqidagini ko'rmaganlar. Nimagadir, nimagadir uni ko'rmaganlar. Endi uni ko'rsalar bugungi mavzumiz nima edi? O'zbekiston imiji. Hop, mana bitta zo'ri Bobur akam bu hozir kunizdamida qayerda imiji bo'libdi-da? Kunizdamida qayerdadir bitta o'sha anu gollandiyalik sayyoh nimada korrupsiyaga uchragani poyezdda. Bu yana chiqdi. U ayanchli, yana bitta ayanchli holat. Turk sayyoh, endi Toshkent-Andijon poyezdida, yana qani Toshkent-Andijon. U ham radardan nima qilib poyezdga o'tirgan? Poyezdga o'tirsa, poyezdni ham mana qahvolda. 100 ming so'm pora berdi. 100 ming so'm evaziga o'sha VIP o'tkazib qo'ygan shunaqa. Endi turk odam o'z post qo'ygan. Xo'sh, o'sha postni menga eng dahshat ta'sir qilgan joyini aytaymi? Hayotimda birinchi marta pora berishim deb yozdi. Hayotida. O'zi mana shunaqa narsalar bor-ku, sayyohlarning ko'p kelishi ham, boshqa kelishi ham sekin-sekin o'sha ba'zi muammolarni yechishda isloq bo'ladi, yordam beradi. Chunki misol uchun chet elga ko'p boradigan odam kelib turib juda ko'p mana buni qilishimiz kerak, buni qilishimiz kerak deb fikri keng bo'ladi-ku. Olim odam qishlog'idan tashqariga ham chiqish kerak derdilar hazratda. Albatta. Bo'lmasa fikr qotib qoladi, hatto fatvo masalasida ham fikrlar qotib qoladi. Bu narsa bor va hattoki mana oddiy bor. Kuper keldi, trener. Kuper murabbiy sifatida juda ko'p yangiliklar bermagan bo'lishi mumkin, lekin aynan shu Kuper kelgandan keyin O'zbekiston futbol federatsiyasidagi munosabat butunlay boshqa darajaga chiqdi. Sababi, men o'zim ko'p safarga chiqqanman Kuper bilan. Bizning murabbiylarimiz hurmat qilaman, bizning murabbiylarimiz murabbiy sifatida zo'r bo'lishi mumkin, lekin bu o'zimizniki deymiz-da. Ular ham o'zimizniki deydi, importda hurmat qilish bor-ku. Kuper bir buni ko'p aytganman, muz kerak bo'lib qoldi. Bir mehmonxonadamiz, Antaliyadamiz 16 kun Osiyo chempionati oldi. Shu muzda bo'ladi. A u mehmonxona sal kichkinaroq ekan, keyin saunalarda boshqalar ham dam olish kerak-ku. Katta hudud bera olmasa ekan. Kuper aytdiki, bo'l bosh mehmonxonaga ketamiz dedi. Bor telefon qil federatsiyaga dedi. Qaysarlik qilib ketdi, chol odam. Hamma turibdi, yordamchilar ham hech kim. Yo'q, muz iste'mol qilgan emas, sportchilarga ham, futbolchilarga. O'sha shu kichkinaroq qilib beramiz, boshqa oxiri bor-ku. Antaliyada bilasiz, mehmonxonalarda raqobat kuchli. Bir oxiri shunaqa majbur bo'ldi. Bu yoqda hech kim Kuper oldiga borib turib kelish haqida gapira olmaydi ham, gapirmaydi ham. Uni bilishadi, shuna turib olgan. Bo'l boshqaga ko'chirdi. Menga qizig'i yo'q deyapti. Puli, boshqasi salat to'laysanlar dedi. Menga sharoit qilib beringlar dedi. Mana shunaqa narsalarni u qo'yib ketdi. Xorijlik odam ba'zan kerakda, mana shunaqa. Hozir xuddi shu misolga aytayapman-da, tushadi shu narsaga. Keyingisi hozir Katanitsam o'rtoqlik o'yinlarini Amerikaga to'g'ri, federatsiya ham qarshi ikki qo'ldan chiqadi, federatsiya ham yuribdi. Lekin narigi tomonda ham de gap. Biz o'zimiz shunaqa, o'zimiz odamlarga nisbatan qadrlanmaymiz yoki hurmat qilmaymiz va bu ham hurmatini tushirib ham qo'ygan. Xo'p deyuradi, pulni oylik vaqtida bermasa ham ishlayveradi, lekin ular shartnomasini boshda qilib qo'yadi. Mabodo haydasa, qurtdek sanab oladi. Sanab oldi ko'pirda, mana yarmini bergan bo'lishsa ham, lekin million-millionlar haqida gap ketyapti-da. Shuni olib ketdi baribir. Vaqtidan oldin haydashgan edi, kontraktni buzish uchun o'sha pulni berishdi. Lekin bizankilar shunaqa qilishmaydi. Bu narsa borib-borib madaniyatga aylanadi. Mana misol ikkita trener, uchta trener bo'lgandan keyin bitta murabbiy ham aytadi-da, bitta hokimiyatga aytadiki, mana ishim kerak bo'ladigan bo'lsa, toki shunga chiqmaguncha to'g'ri ish bo'lmaydi-da. Xohlagan payt haydab yuboradi, xohlagan payt haydab yubormaydi. Hali aytamiz-u, agar o'g'il hamma narsani qilib qo'ysin, xotinni shundoqqa taloq berib yubormaydi deymiz-ku. Borna Xorazm misol keltirishadi-ku. Haqiqatdan qiz hamma narsani olib kelganmi, bemalol og'zidan chiqib ketaveradi. Albatta. Bu ham xuddi shunaqa. Hali pul bermaydimi? O'zimizniki vatan terma jamoasi chiroyli pafos so'zlar bilan avrab surib, hali keraksiz joyda ishlatish bor-ku. O'rinsiz joyda foydalanadigan so'zlarimiz bor. O'rinsiz bo'lsa, o'rinsizdi u narsa. Hattoki muqaddas kitobdan misol keltirilsa ham o'rinsiz joyda o'rinsiz. Hali Hazrat Ali roziyallohu anhu gaplari bor shekilli. Bu noto'g'ri joyda ishlatildi deganlar-ku. O'zi to'g'ri gap, lekin noto'g'ri joyda ishlatildi. Mana shunaqa narsa kuchli edi-ku. Birdaniga mana shunaqa pafos so'zlarni ishlatib turib,
murabbiyga yuklaymizda va murabbiy indamay ketadi. Pulni ham olmaydi. Va bu murabbiyni haydash oson. Xuddi shunaqa narsa hozir chet ellik jurnalistlar ochayotganligi keyinchalik o'zbek jurnalistlariga madaniyatni olib kiradi. Endi bittasi o'zi to'g'ri o'zbek jurnalistlari ham gapirayotgan joyi bor, boshqa bor, lekin ularning ta'siri bor bu narsada. U zo'rligi emas ularni, lekin ta'sir doirasi shunaqa endi chet elga chiqadi va men bu gapni O'zbekistonga aytolmaydi. Birinchi marta pora berib turishim deya olmaydi. Ishonmay jinnimasan, unda boshqa joydan kelyapsan deydi. U ayta olaydi, bu og'ir bota. Bittanasiga o'xshaydi. Masalan, uyingizda bir eshigini ushlagichi ruchka deydi. Ana ustida hali ushlagichi qiyshak tutqichi sinib turgan bo'lsa, ana xotin jonivor har kuni aytgan bo'ladi. Lekin qo'shningiz chiqib aytsa qilib qo'yasiz. Oh, zo'r o'xshatish bu. Haligi xotin har kuni dadasi mana mana qilib. Dadasi mana har shoshma, har shoshma. O'zimizikida. Qo'shni chiqib, "Ey, qo'shni, eshigingizda tutqichi sinib qoptimi?" desa, o'sha soatda kerak bo'lsa to'g'rilab qo'yamizda imkon qadar. Va bu narsa biz uchun kerak. O'zi xotin chaqirib kelgan bo'ladi qo'shni. Shuni aytib bering. Xo'sh, endi hurmatli O'zbekiston temir yo'llari e'tiborli bo'lish kerak-da. U imijga buni hozir harlakam juda chiroyli qilib yopdilar. Juda chiroyli mazmunli yopilish. Yo, zo'r. Lekin bir narsaki, ana oldingani kanadalikka chora ko'rildi, Afrosiyobda bo'lgan u. Nima bo'ldi shuni oxiri? U keyin qanchadir vaqtdan keyin so'rab surtilsa, o'sha reis rahbari ishdan olingan nimadir, u chora ko'rilgan. Bu chora ko'rilgan oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin ana shu narsalarni bo'lishini o'zi aslida sababi bizda haligi Vitsin tegidan tortadi-yu, garchi. Biz muammolarni ko'pincha ko'p holatlarda shunaqa yechamiz. Ildizini ko'rmaymiz. Asl sababni o'tadigan bo'lsak bo'ldi. Ya'ni u odamni ketkizish yoki odam bilan hal bo'ladigan muammo emasdi, bu urfga aylangan. Masalan, shu pul olishi u aslida bitta o'sha odamning muammosi emasdi. Bu bo'lib kelayotganligi uchun chet ellik odamga bezlarcha borib turib shu gapni gapirgan. Qo'rqmagan, xayoliga ham kelmagan, shu gapirib qo'yish mumkindir degan gapni ham hatto xayoliga kelmagandi. Demak, bu odatga aylangandan keyin odatni kesadigan boshqa tomondan yetish kerak. Bitta odamni olib qo'yish bilan birdaniga muammo hal bo'lmaydi-da. Lekin bu narsa baralla aytilsa, boshqa qilinsa, oxiri men yechimga ham o'tishsa kerak. Lekin yechim bunaq qilinmaydi demoqchi. Keyin o'zi asli u joyda masalan berayotgan tomon bor-ku, poyezdda berayotgan tomon shu paytgacha O'zbekiston temir yo'llarida berayotgan odam haqliroqmi ham deyman-da, chunki anonda Afrosiyobda bo'ldi. U sharoit zo'rda. Bunda Anjon ketayotgan poyezdda bo'ldi. Birinchi marta berayotgan bo'lsa bor-ku, birinchi marta berayotgan odam majburlovdi. U berish bilmaydi-ku. Mazlumu. Berishi bilmagan-ku. Demak, shungacha kelgan voqelik bor. Qaragan tabiiy qonuniy yo'llar bilan iloji yo'q. O'zining o'zligi. Bu yerda yo O'zbekiston fuqarosi, O'zbekistonliklar haqida gap ketadimi? Berayotgan tomon bor-ku. Masalan, yo, berayotgan O'zbekistonliklar ikkalasi bo'ldi. Yo, Qo'ng'irot tomonlarga boradigan poyezdga chiqib qolsangiz bor-ku, hali. Yo, u shunday kimdir bermaslikni boshlasa, kimdir shu muammoni yechish harakati boshlasa, shunday yechiladi. Ikkita tomon bir-birini ayblab ketursa ketaveradi. Yo, shuning bilan bekorga bor hadislarda ham, hatto jinoyat kodeksida ham 210-211 borda yonma-yon turibdi. Beruvchi ham, oluvchi ham bo'layotgan ham, o'rtada turgan ham. Yo, ana nimani poyezdni hammasida hikoya xarlash degan narsa ham borda. To'g'ri, hikoya har xil bo'lishi mumkin. Har bitta voqelik alohida hikoya bo'lishi mumkin. Masalan, bunikida beruvchi aybdor, bunikida mutlaq oluvchi aybdor bo'lishi mumkin. Lekin bu jamiyatda bir urfga aylanib ketgan bo'lsa, odatga aylanib ketgan bo'lsa, bunda birinchi bo'lib menimcha yechish bor-u, yechish beruvchi tomonidan yechilish kerak deb o'ylayman. Ya'ni bilmadim, hozir shunaqa ko'ryapman. Bermay boshlangandan keyin olmaydi. Bizda futbolda bor, hali hakamlar muammosida hakamlarni rosa qang'ilatib jazolashdi-da. Lekin bu futbolchilar rosa gapirganmiz. Xo'p, hakamlarda ayb ekan. Lekin bu tizim yaralishida klublarchi, nima klublar jazolanmayapti deb turib, necha martalab aytilgan. Mana shu yerdan ham manam naryoda gapirganman. Sababi buni klub bergandan keyin, klub cho'ntagiga tiqib qo'ygandan keyin
bir marta olib qo'ysa, masalan, xursandchilikdan oldim deydi. Men ana etki qo'mitasida ishlaganman, qanaqa olishganini aytishganamdi. Nimani olishgan? Pulni. Masalan, o'yin. O'yin. O'yin masalasi. Yutdi, yutgandan keyin xursand bo'lib berdi o'zini pulini deydi. Ha, shu rost bo'lsa. Hech kimni bo'yiniga qo'ymayapti. Shunaqa chiqib ketmoqchi. Lekin o'sha hakam bizga savol berardi. Keyingi o'yinda o'sha jamoani boshqarganingizda qanaqa boshqarasiz? Ya'ni siz ikkita turdan keyin o'sha jamoani boshqarasiz va bilasizki, nariga kambag'al jamoa sizga o'yindan keyin bermaslik ehtimoli ko'proq, buni yutuqdan keyin berish ehtimoli ko'proq. Ikkinchisini nima qilasiz? Hammasida birinchisi bo'ladi ularda. Hammasida birinchisi bo'ladi. Men uni Naryodan bilaman. Komandirovkada hamma birinchi marta qilgan bo'ladi. Keyin men aytaman, yo'q. Hazrat Umar mashhur gapi bor. Bor, bor. Endi shuni aytmoqchi. Hech ham unaqa emas deyman, taqsirim deyman. Men o'zim ham o'sha qora kiyimda turib, unaqa emas, qo'yinglar deyman, dirdim. Chunki voqeani to'g'ri ko'ringlar, unaqa emas. Voqeani tushish kerak. Birinchi marta kirganingda bo'lishi mumkin emas. Birinchi marta boraganda bo'lishi mumkin. Birinchi odam o'ldirib qo'yish mumkin. Chunki u butunlay boshqacha, bo'ldi, boshqa narsa deyo. Birinchi bo'lib qoladi, birinchi marta palonchiga uzatayotganda ushlab olishgan bo'ladi. Keyin yaxshilab kirsangiz 50 marta tushuntirish xati ham yozgan bo'ladi. U o'zi ogohlantirilgan ham, boshqa ham maksimum kasal deb anaqa ham qilgan bo'lsa. Shuning uchun bu da yechim menimcha baribir ham bor-ku. Endicha Xitoy varianti demayman-ku. Singapur. Qattiqroq choralar ko'rish kerak. Albatta. Singapur variant va adolat bilan qilish kerak edi. Buni hamma bo'lmasa. Xayr aka, men anu Sanjarbekda kanalning oti nima edi? Online King. Ha, shunda bir intervyuda aytdim bu narsani. Singapurga borganlar, men o'zim borish nasib qilmagan. O'zi bitta shahar davlat ekan, mana shuncha. Aholisi ham 4-5 million. Juda baquvvat. Ha, lekin iqtisodiy va dunyodagi birinchi raqamli pasport egalari ular. Iqtisodiy jihatdan juda ham kuchli va borib bir oydan ziyod yashagan odam aytib beryapti menga, Singapurda deyapti. Beradigan odamda o'zi yo'q deydi. Masalan, kimdir adashib olaman desa ham beradigan odam yo'q deyapti. Shuncha yo'q. Anu, masalan, bitta narsa bor, o'tgan safar aytdim. Men haligacha yana takror aytay. Eshigini ustiga bizda tibbiy xizmat bepul deb yozilgan eshikka qon olganligi uchun yoki qayerinda sal ko'rib qo'yganligi uchun cho'ntagiga, doktorni cho'ntagiga pul soladigan vatandoshlarimiz, men haligacha bular qanaqa odamligini qabul qila olmayman, tushunmayman haligacha. Aytsam, ko'ngildan oylik olay, unda o'qituvchilarni hammasiga har safar dars o'tganda berish kerak ko'ngildan. O'g'ling har kuni bo'lsa 11 yil har kuni berish kerak. Agar qizi o'g'li maktabga borsa, masalan, yoki ko'chadagi obodonlashtirish uchun xususiy maktablar ko'pchilik deyapti-da, o'sha pulni har oy beradi. Ha, beraydi. Endi o'sha beradigan odam yo'q bo'lsa, kimdan oladi u? Beradigan odam, tasavvur qiling mana, beradigan odam yo'q. So'rasa ham bermayapti. Birinchisi ham bermadi, ikkinchisi ham bermadi, uchinchisi ham. Kimdan oladi keyin? U ishini o'zgartirar ekan. Mana shunaqa bitta holat bo'ldi-da. Aytmay qaysi soha nima ekanligini bittasi aytyapti. Men ay yaxshimisiz? Ta'sir charchamayapsizmi? Ko'rmay qoldingiz desam, falonga ishga kirdim. Ha, yaxshi dedim. Oradan bir oymi, bir yarim oy o'tgandan keyin yana ko'rishdik. Biz tarafda yurgan ekan keyin. Yo'q, bu yoqda aylanib yuribsiz desam, yo'q, bu yoqqa ishga kirdim dedi. Nimaga desam, yo'q, u yoqda dedi, kunlik tushum bo'lmadi, umuman yo'q ekan dedi. Bu odamlar qurumsoq ketganda qana. Olmas ekan dedi. Endi muammo Levi. Muammoning ildizi oylikda ham bo'lishi mumkin o'zi aslida. Yo, lekin uni oyligi normal. Oylik bilan yo'q bo'lmaydi-ku, baribir umumiy haligi mashhur qoida bor, ko'pincha aytaman-da. Lochun muqaddas kitobda bu inkor bilan kelganmi yoki qaytarilganmi yoki targ'ib qilinganmi? Agar qaytarilgan bo'lsa, uni faqat ruxsat o'rinlari bo'ladi. U hech qachon yaxshi fe'l bo'la olmaydi. Shunday. Sochi g'ibat yoki yolg'on 3 ta joyda bo'ladi. 3 ta joyda, lekin millionta joyda ruxsat yo'q-da. Yo'q, bilmaymiz nechta. Shunaqa narsa-da bu. Istisnodan biz o'zimizga ishga. Bir ikkita voqea bo'lishi mumkin, xuddi boya misol keltirdi-su, bitta voqeani raddiga keltirish mumkin, ziddiga shu bilan muammoni yo'q bo'lmaydi. O'sha endi bu bilmadim endi ko'proq jamiyatlar mana shunaqa vaziyatdan chiqib ketganda qattiq choralar bilan, jazolar bilan chiqib ketishganda. Boya o'tgan va hammaga qilingan. Hammaga qilinmaguncha o'sha qizim o'sha mashhur kelgan-ku. Sizni ham qo'lingiz deydi-ku. O'sha
Şunaqa bo'lmaguncha foydasi qiyindi o'sha tomondan. Sherzodxona kelgan paytda gap gapirayotgan paytda butkul inkor qilindi-ku hali oliy o'quv yurtlaridagi nima haqida. Bir qarang, qarang bitta o'sha paytda ay barakalla qilindi-da. Mana bir xususiy oliy o'quv yurtni masalasida davra suhbat bo'lyapti-da. Davra suhbat u ano biz ikkimizga ma'lum joy emas, boshqa. Davra suhbat bo'lyapti-da. Endi u yerda katta-katta islohotlar olib boramiz. Malakali kadrlar bizda falonchi ilmiy darajaga ega bo'lgan ustozlarni chaqiramiz, shular dars beradi, u bo'ladi, bu bo'ladi. Xo'p, qayerdan keladi u ustozlar? Davlat institut universitetlaridan keladimi? Endi bu yerda uzoq yillik qon-qonga singib ketgan bor-u. Yo, endi oradan ozgina vaqt o'tdi. O'ylaymiz, o'qilamiz, bu qilamiz. Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin o'sha universitetga qarashli bo'lgan bitta odamni ko'rib qoldik. Qalay bo'lyapti aka desam, anuni o'rganib qolgan ekan. Zachotga bo'lmaydi-ku endi ularniki baho qo'yish shunaqa qattiq nimada emas-ku. Ichini ochimda qarab qo'yar ekan-da. Ularga ancha muncha oylik beriladi. Ularga 30-40 million, bir qancha million oylik beriladi. Lekin misol uchun baribir o'rganib qolganda. Bir yildan keyin qaramaydi-da, to'g'rimi? Bir yildan keyin bunga o'rganadi-da baribir. Shu tomoni bor-da, bari muammoni har tomondan yechimini ko'rish kerak bo'ladi-da. Faqat odamlarda ham bo'lmasligi mumkin. Boy, xuddi radar masalasi. Islohot har tomondan bo'lish kerak. Chunki qiyin, bu har bittasi alohida yechiladigan mavzu. Albatta, hurmatli tinglovchilar, keyingi soatda ham davom ettiramiz. Dasturimizning birinchi soati nihoyasiga yetmoqda. Meni fikrimcha, birinchi soat nihoyasida bitta gapni baralla aytmoqchiman. Xayrulla Hamidov futbol plusdan ko'ra ko'proq biz kim uchun zarur ekan. Hozir odamlar ham yozmoqda. Biz boshqa, umuman boshqa tomondan kashf qilyapmiz. Yo'q, jamoa bo'lish kerak bo'ldi. Nimaga? Biz kim bo'ladi? Shouga aylanadi. Yo'q, endi yana bitta tomondan bo'lmaydi bu. Yo'q, bir tomonni aytaymi? Hozir bugun gaplashayotgan mavzularimiz, futbol plusda gaplashadigan mavzular, bugungi jamiyatimiz uchun qaysi bir aktual degan narsa ham bor-da. Bugungi gapimizda futbol endi aniga bitta odam gap chiqdi-ku, nasi gapidek gap. Lekin futbol plusda qattiqroq gapirib yuboriladi bir xillar. Yo'q, bari futbolda u. Yo'q, futbol emas, boshqa narsa. Futbol orqali gapiriladi. Nima? Futbol orqali shundoq to'g'ridan-to'g'ri daraxtlar masalalarimi? Daraxtlar masalasi yo'lda ketayotganda yo'llarni gapirib ketib qolishadi ikkalasi ham. Hali kechikib kelinadigan bo'lsa, boshqa mashhur bitta Mas mikrofonni olinadi-da, bu alam hammasi mikrofonni olinadi. Hurmatli tinglovchilar, O'zbekiston imiji mavzuimiz keyingi soatda davom ettiramiz. Mana shu mavzuni bitta hozirgi gapni davomida boya poyezdni aytdik-ku, yana bitta manbaga qaraganda O'zbekiston ko'tarilganmish. Bunda bir pog'on, nechidir pog'ona ko'tarilganmish. O'zbekiston internet tezligi bo'yicha dunyoda 100-chi o'ringa ko'tarilganmish. Endi 100 nechidir bo'lgan bo'lsa, endi yarmiga chiqdik-da, o'rtada ekanmizda, ya'ni 200 ta davlat bo'lsa, dunyoda 200 nechtadir? Ha. 200 ta internetdan foydalanadigan davlat bor deydik. Afrikaning qaysidir bir davlatlar bor-da. Internet o'zi umuman 200 nechtadir-ku umumiy davlat. Hammasida bordir internet. 269 ta. Va mana shularning orasida biz tezlik bo'yicha 100-chi o'rinda, lekin odamlar qoniqyapti, odamlarni qoniqtiryapti, lekin baribir hali umumiy davlatning imiji haqida gap ketganda keyingi soatda gaplashamiz bu haqda.